Avval xabar qilganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Konstitutsiyamiz qabul qilinganining 28 yilligi munosabati bilan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Adashib jinoyat ko'chasiga kirib qolgan yoki sodir etgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan insonlarga yana bir bor imkon berish, ularni jamiyatga, oilasi bag'riga qaytarish muhim ijtimoiy masala bo'lib, insonparvarlik tamoyilining eng oliy namunasidir. Navbatdagi mulohazalarimiz shu haqda. Inson hayotda bilib bilmay xatoga yo'l qo'yishi mumkin, lekin sodir etgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lganlarga yana bir bor imkon berish davlat va jamiyat oldidagi eng muhim masalalardan biri hisoblanadi. Prezident farmoniga muvofiq sodir etgan jinoyati uchun jazoni ijro etish muassasalarida jazo muddatini o'tayotgan hamda qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh fuqaro af etildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan e'lon qilingan af tufayli qanchadan qancha xonadonlar shodlikka, xursandchilikka to'ldi. Ko'plab kemtik qalblar butun bo'ldi. Muhtaram prezidentimiz jinoyatga qo'l urib, e'tirof qilib va oxiri oqibatda mana shu pushaymon yeb tavba qilib boshqa qaytmaslikka azm qilganlarni, demak, afv qilishligi ham bu insonni oliy fazilatli ekanidan. Albatta mana shu o'rinda imom xatiblarimiz ham afvga musharrab bo'lib chiqqan yigitlarimiz bilan o'g'il-qizlar bo'lsin, doimiy ravishda o'sha jonli uchrashuvlar, ularni holidan xabar olish, ishga kirmagan bo'lsa ishga kirish, mana qish oldida turibdi, albatta qandaydir ehtiyoji bo'lsa tomini yopib olishmi yoki o'sha kommunal to'lovlarni to'lash bo'lsa shunga ham mana yordam qo'lini cho'zyapti. Bugun 104 nafar oilaning bag'ri butun bo'ldi. Qanchadir oilaga o'sha voyaga yetmagan yoshlar dada deb yana chopqillab otasining bag'riga intildi. 104 ta mahallada yana oilalar to'kisligi ta'minlandi. Qarang, kecha zangori ekran orqali onalarning bolalarini bag'rlariga bosishayotganligini, ayollarning qilgan pushaymonligidan toza ham ko'zlarida yosh ekanligini, endi bu yerga qaytib kirmayman deyotganligining guvohi bo'lib turibmiz. Eng avvalo jazodan af etilgan fuqarolarga murabbiylar biriktirish asosiy vazifamizdir. Jazoni ijro etish muassasasida qayta tarbiyalanib, o'z qilmishining oqibatlarini tushunib yetgan, bugun ozodlik atalmish ne'matning nechog'li oliy baxt ekanligini his qilib turgan Oltinsoylik Nurqobil Sherqobilov o'z yaqinlari bag'rida, uning ijtimoiy hayotga moslashishi, salomatligi, ish bilan ta'minlanishi mutasaddi idoralarning doimiy e'tiborida. Ichki ishlar va mahalla, jamoatchilik undan muntazam xabardor. Nasib bo'lsa elimizga, yurtimizga munosib farzand bo'lib, farzandlar tarbiyalab, xalqimizga xizmat qilishga tayyormiz. Termiz shahrida istiqomat qiluvchi Muhammad Abdullayev ham bugun o'z oilasi bag'rida, yaqinlari davrasida. Ozodlik juda katta bir ne'mat bu. Buni qadriga yetish kerak. Bundan keyin to'g'ri xulosa qilib, to'g'ri yo'lda yurib, halol mehnat qilishga va'da beraman. Bag'rimiz to'ldi. Oilamizga ukamiz qaytdi. Bu ukamizni eson-omon vaqtdan, muddatdan oldin qaytganligidan hammamiz xursandmiz. Farmonga asosan, Buxoro viloyatida istiqomat qiluvchi 2 nafar fuqaroning qilmishi kechirildi va bu yurtdoshimizga ham katta ishonch bildirildi. Ular har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. O'ylaymizki, tez orada ular boshqalar qatori hayotga moslashib, bergan va'dalariga sadoqat bilan mehnat qiladilar. Jamiyatga ziyon keltiradigan xatolardan o'zlarini saqlaydilar. Har bir inson jamiyat uchun mas'uldir. Men o'zim ham shu mas'uliyatni his qilgan holatda kelajakda, masalan, farzandlarimni, qolaversa, farzandlarim qatori yoshlarni to'g'ri yo'lga boshlab, ularni yetuk shaxs bo'lishiga, jamiyatga foydasi tegib, insonlarga manfaat tegishlikka tarafdorman. O'zim ham o'sha narsaga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Qashqadaryolik Shokir Sattorov bilib-bilmasdan jinoyat ko'chasiga qadam qo'ydi. Bu ko'cha uni ozodlik, erkinlik manzilidan ancha uzoqlashtirib yubordi. Yurtdoshlarimiz ko'z o'ngida insonparvarlik qoidalari, eng muhimi, chinakam xalqona qadriyatlarimizga tayangan holda Shokir Sattorovga nisbatan prezident farmoniga ko'ra af e'lon qilingani uning hayot qadrini anglashi uchun yana bir imkon bo'ldi. 5 yil davrim qamoqxonalarda o'tib ketdi. Endi bunda kutmagan edim. Eng asosiysi prezidentimiz kechirdilar. Qamoqda o'tirgan paytlarimda ozodlikni qadrini, vatanni qadrini his etdim.
erkinlikdan, ozodlikdan boshqa baxt yo'q o'z inson uchun. Endi halol mehnat qilib, yurtboshimiz shuncha berilgan imkoniyatlarini mehnatim bilan, vatanga sodiqligim bilan oxirgacha harakat qilaman. Bu kabi xayrli ishlar yurtimizda olib borilayotgan insonparvarlik siyosatining xalqimizga xos bag'ri kenglik, kechirimli bo'lish, oliy janoblik va mehr-muruvvat ko'rsatish kabi ezgu fazilatlarning amaliy ifodasidir. Farmon ijrosi yuzasidan afv etilgan shaxslarni oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish, ijtimoiy hayotga moslashib, foydali mehnat bilan shug'ullanishlari, sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib, jamiyatda munosib o'rin topishlari uchun mas'ul vazirlik va idoralar tomonidan amaliy ko'mak berilmoqda.